Bismillahirrahmanirrahim dersimizine devam ettiremiz. Muallimuna bizning ustozimiz degani, muallimun ustoz degani oxiriga nani qo'shib qo'ysa muallimuna bo'ladi, bizning ustozimiz bo'ladi. Mening ustozim bo'lsa qanday bo'lar edi? Muallimi bo'lar edi, to'g'rimi? Mening ustozim bo'ladi. Xo'p, muallimun ustoz degani muallimuna qilsam bizning ustozimiz bo'ladi. Muallimuhu qilsam uning ustozi bo'ladi. Mana o'g'il bolaga nisbatan uning muallimi demoqchi bo'lsa muallimuhu bo'ladi. Qiz bolaga nisbatan uning o'g'il bola uning o'qituvchisi demoqchi bo'lsa muallimuha bo'ladi. Ikkitasiga nisbatan bo'lsa muallimuhuma bo'ladi. Agar ko'pchilikka bo'lsa muallimuhum, agar o'g'il bolalar turgan bo'lsa. Qiz bolalar turgan bo'lsa muallimuhunna bo'lar edi. Bu oldingi darsdan bizga ma'lum. Bularni birikma olmoshlari, ya'ni domirun muttasilun, yopishib turgan olmoshlar, zamirlar deyiladi. Hop, matnni o'qiymiz. Assalomu alaykum ya avladi. Allohning sizlarga salomi bo'lsin, ey bolalarim. Ya avladi, ya degan ey degan. Avladi mening bolalarim. Ana muallimatukum. Ana men sizlarning ustozingizman. Kum mana. Bu qanday olmosh edi? Birikma olmosha. Muttasilun, zomirun muttasilun, domirun bot bilan, domirun muttasilun. Yopishib turgan zamir deyiladi bular. Nega? Mana yopishtirdi-ku ustozga. Muallimatu, muallimatu kum. Mana bir-biriga yopishtiribdi. Shuning uchun buni domirun muttasilun, yopishgan zamirlar deyiladi. Men sizlarning o'qituvchingizman. Antum talamizati. Antum sizlar mening o'quvchilarimsiz. Mana agar o'g'il bolalar, qiz bolalar aralash o'tirgan bo'lsa, antum qilib muzakkarni ishlatar ekanmiz. Tushunarlimi? Antum sizlar talamizati mening o'quvchilarimsiz. O'zi talamizatun o'quvchilar degani talamizati qilib oxirgi i'ni qo'ysam meningga aylanadi. Mening o'quvchilarimsiz. Masmuka ya waladu. Ya waladu bo'ladi din usuli bilan. Masmuka ma degani nima degani? Ismuka sening isming. Mana ka o'g'il bolaga nisbatan ismuka sening isming nima? Ya waladu ey bola. Agar qiz bolaga nisbatan aytsalar, masmuki bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, bu yerda masmuka, ya valadu. Ey bola, ya ey degani. Ey bola, isming ma, nima? Masmuki ya bintu. Ana, qiz bolaga nisbatan esa ey qiz, isming nima? Ismuki sening isming bo'ladi qiz bolaga nisbatan. Ismuka bu sening isming o'g'il bolaga nisbatan. Buni yopishgan birikma olmoshlar deyiladi. Domirun muttasilun. Yopishgan zamir deyiladi. Tushunarlimi? Xo'p. Xuz kitabaka ya sa'idu. Xuz. Xuz degani ol degani. Kitabaka kitobingni. Ya sa'idu ey Said. Kitabaka sening kitobing. Mana ka degani sening degani. Bu kitobga yopishib turgani uchun buni domirun muttasilun. Yopishgan zamirlar deymiz. Zamirlar o'zi nima degan savolga men, sen, u, senga, menga, sening, mening bor-ku. Mana shuni arab tilida zamirlar deyiladi. Eslab qolamiz. Xuz ol degani buyruq fe'li. Kitabaka kitobingni ya sa'idu. Ey Said, Said. To'g'rimi? Ey Said degani. O'g'il bola not. Sa'idatu bo'lsa Saida bo'ladi. Shunda kitabaki qilib ishlatamiz, to'g'rimi? Iftah daftaraka ya Salimu. Iftah daftaraka ya salimu bo'ladi. Mana bu yerda xato tushib qopti. Ya salimu. Ey salim, daftaringni iftah och degani. Iftah och daftaraka daftaringni. Ya salimu. Salim bu yerda o'g'il bola bo'lgani uchun oxiriga ka qildik. Tushunarli? Buni ham birikma olmoshi, yopishgan zamir deymiz. Endi o'zidan keyinga qo'l bermaydi, lekin baribir bu daftarga yopishib turibdi. Jamalun va kamalun axoza qolama kuma. Jamol va kamol qalamligisini, ya'ni siz ikkingizni qalamingizni axoza oldilar. Tushunarli? Kuma siz ikkingizni qalamingizni axoza oldilar. Xo'p. Avladi bolalarim, masmuka isming nima? Agar o'g'il bolaga nisbatan aytsangiz shu to'g'ri masmuka deysiz.
Ulysses, mana bu ma ismuka emas, masmuka qilib ulis. Buni olib tashlaysiz, yozib o'tganda bu hamzani ham olib tashlaysiz. Tushunali? Masmuka, sening isming nima? O'g'il bolaga nisbatan, yoningizda o'g'il bola tursa masmuka deysiz. Qiz bola tursa masmuki qilasiz. Tushunali? Xuz, ol, iftah, och. Mana bu hamzani ham yozib o'tganda olib tashlaysiz. Ahoza, ikkingiz, olingiz emas bu yerda xato tushib qopti. Ahoza bu ikkisi oldi degani. Mana jamol va kamol ikkisi oldi sizning qalamingizni. Tushunali? Ikkingiz olingiz bo'lsa xuza bo'ladi. Tushunali? Ahoza bu yerda ikkisi oldi degani. O'tgan zamonda. Talamizati o'quvchilarim. Vazifa qanday vazifa ekan? Yuqoridagi matndan birikma olmoshlarini birikkan so'zlari bilan ko'chirib yozing. Mana yuqoridagi matndan deyaptilar, mana bu matndan birikma olmoshlar, ya'ni domirun muttasilun, yopishgan zamirlarni deyaptilar. So'zlari bilan ko'chirib yozing. Bu yerda qaysi edi? Assalomu alaykum mana sizlarga kum. Buni ko'chirib yozamiz. Ya avladi, mana avladi mening bolalarim. Muallimatukum birikkan bu. Ana mana bu esa birikmagan, to'g'rimi? Alohida buni domirun munfasilun, alohida ajralgan zamirlar deyiladi arab tilida, eslab qolamiz. Muallimatukum birikma mana. Kum sizlarning, yopishtiribdi. Antum alohida, yopishmagan, to'g'rimi? Talamizati birikma. Buni yozamiz daftarga, buni yozamiz daftarga, ismuka qo'shilib turibdi. Buni yozamiz daftarimizga, buni yozamiz daftarimizga, buni yozamiz. Keyin mana buni yozib qo'yamiz. Mana uyga vazifani birgalashib qildik. Ana endi ustozdan olib, ustozga borib bemalol bahoyingizni olasiz. Inshaalloh.